Assalomu alaykum. Mana yana bir bemorimizni kecha endoskopik usulda operatsiya qilganmiz. L4 L5 segmentida dish churasi aniqlangan. Shuni endoskopik usulda oldik. Mana bugun yurishlari yaxshi. Assalomu alaykum. Men Andijon viloyati Marhamat tumanidan keldim. 3 yildan beri grijaman. Turli xil lecheniyalar olindi, lekin samara bermadi. Oyog'imda qattiq uyushlar, parez holatlari, sezishlar ko'paygan. Oyoqda uch ishlaydi, lekin tovonda og'riqlar kuchli. Parez holat deb tashxis qo'yilgan. Shu sababli oxir operatsiyadan qo'rqib 3 yildan beri yurganligim yomon holatlarga olib kelgani uchun mana endi hozir Tohirjon tavsiya qilishdi. Xudo xolasa kecha operatsiya bo'ldim. Xudo xolasa mana bugun ancha yaxshiman. Grija siqib qo'yganligi tufayli o'sha nerv uzoq vaqt siqilib turgandan keyin shunaqa oyoqda parez paydo bo'ladi. Agar shu holatga ham e'tibor bermasa, oyoqda уже ishlamay qolishiga olib kelishi mumkin. Operatsiya qildik, endi natijasi og'riqlar ketadi, lekin oyoqda bu harakat tiklanishi 1 oydan 3 oygacha yoki 6 oy davomida sekin-asta tiklanib ketadi. Sizlar bizga murojaat qilishingiz mumkin, albatta sizlarga ham yordam beramiz.